Xotin, yur, biz ham o'ynaylik. Jim o'tiring. Qarang. U sochini chiroyli qilib прическа qilib olgan ayol. Kim? Ha, u boshliqni ma'shuqasi. Voy. U burchakda sok ichib o'tirgan ayol kim? U ana u buxgalter bor-ku, o'shani ma'shuqasi. Tepakal hisobchi. A, unda anu to'lachidan kelgan semiz ayol kim? Ha, u bo'lim boshlig'ini ma'shuqasi. Shu bo'lim boshlig'i bilan yuraverib semirib ketdi. Qarang. U burchakda ketib borgan chiroyli qiz. U kim ma'shuqasi? U mani ma'shuqam. Go'zalim nima? Gap yo'q, adasiligingizga qoyil. Bizniki hammanikidan chiroyli ekan. Free drinks allowed.